Assalomu alaykum. Talaba yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, ularning bandligini ta'minlash va o'qishdan tashqari holatlarda bilim va ko'nikmalar orqali mo'maygina daromad topish masalasi bugungi kunda dolzarbdir. Shu munosabat bilan 20-sentyabr kuni Toshkent moliya institutida freelancerlik kelajak kasbi mavzusida navbatdagi amaliy seminar tashkil etildi. Bugun men freelancerlik o'sha kelajak kasbi sifatida qanaqa bu sohaga kirish mumkin, qanaqa bir o'zini rivojlantirish shu sohada karyera qurish haqida gaplashdik. Demak, freelancer sifatida ko'pchilik o'sha moliya sohasida ham, har qanaqa sohada ham o'zini ishlarini monetizatsiya qilish mumkin. Bu bo'lishi mumkin. Qaysidir aynan bozor bo'yicha bilimlarini monetizatsiya qilish, chunki hozirgi aynan global kompaniyalar O'zbekiston bozori ularga qiziqarli va ularda har xil sohadagi mutaxassislar kerak bo'ladi. Shu jumladan moliya, iqtisod, bank sohasida ham va o'sha sohadagi odamlar aynan bugungi demak talabalar o'zlarini bilimlarini o'sha chet eldagi kompaniyalar bilan ulashib, shu orqali o'zlarini o'sha monetizatsiya qilishlari, bilimlarini orqali daromad topishlari mumkin. Undan tashqari, demak, odamlar nafaqat o'zini sohadagi, balki hobbilarini ham monetizatsiya qilishi mumkin. Masalan, kimdir moliya sohasiga juda qiziqadi, lekin masalan, u juda zo'r rasmga olishi mumkin yoki juda zo'r masalan maqolalar yozishi mumkin-da. O'sha analizlar qilishi mumkin juda zo'r. Demak, o'sha o'zini asosiy masalan kundalik tarzidan tashqari qo'shimcha tarzda, demak, shanba-yakshanba yoki o'zini ishidan tashqari paytda unga ham o'zini daromadlarini olishi mumkin. Shunisi bilan demak freelancerlik ajralib turadi. Bu juda ham o'sha flexible deyiladi inglizchada, ya'ni har qanaqa joy tanlamaydi. Sizni kimligingizni umuman farqi yo'q, qaysi mamlakat fuqaroligingiz, boshqa hech narsani tanlamaydi. Agar biror bir narsaga qiziqsangiz va shu sohada sizda yaxshi natija ko'rsatilsa, shuni o'zi demak o'sha orqali pul topishga yetarli bo'ladi. Men bugun demak freelancerlikni mantiqiy davomi haqida gapirdim. Bu esa o'sha freelancerlikdan keyingi dasturlarni, produktlarni yaratish, ya'ni shu sohani, moliyani ular chuqur yaxshi bilishadi, ular domain ekspert hisoblanishadi o'sha sohada. Lekin IT odami sifatida men bu sohani bilmayman va bu sohadagi muammolarni ham bilmasligim mumkin. Demak, bugungi prezentatsiyamizda aynan o'zlarining sohalaridagi muammolarni ko'rib, o'sha muammolarni qanday qilib to'g'ri IT dasturlarga, IT produktlarga o'zgartirish, qanaqa qilib IT jamoalar bilan ishlash va qanaqa savollarga javob berish orqali birinchi produktni qurish mumkin degan savollarga men bugungi o'sha MVP haqidagi prezentatsiyamda javob berdim. 100 dan 214-chi bo'lgan kartochkaga tarqatilgan javoblarni aniqlaymiz hozir.
uchalarni oldirasiz omadlisizlar. O'shaning uchun hech qachon omadli emasman deb aytmanglar, har doim omadli ishoning deb yutqinglar har doim oldinda bo'ladi.